Najm suresi Mekkede nazil bolgan. Cemi 62 ayet. Nahayeti şefqatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Saqıgan yulduzlar bilen qasamki, sizlerning hemrayinglar, yani Muhammed aleyhisselam gumrah bolmadı ve yoldan adaşmadı. O öz nefsi xahişi boyunca sözlemeydi. Fakat onunğa nazil kılıngan vahiyini sözleydi. Vahiyini onunğa küçlük perişte Cibrail ta'lim berdi. Onun, yani Cibrail'nin görünüşü çıraylık bulup yukarı ufukta öz şekilde durdu. Andın o asta Muhammed aleyhisselamga yıkılışıp tövengi sangıldı. O Peygamber aleyhisselamga iki yaçaq miqdari yoki uningdanmi yaqinroq yaqinlashdi. Allah bandisiga Cibrail orqali tegishlik vahiylarni vahiy qildi. Uning ko'rganini dili inkor qilmadi, ya'ni rost ko'rdi. Ey mushriklar jamoasi, uning ko'rganlari ustida uning bilan munozara qilishamsizlar. O Cibrailni haqiqatan ikki qatim Sidratul Muntaha daraxining yonida ko'rdi. Jannatul Ma'va bo'lsa Sidratul Muntahaning yonidadir. O Sidratul Muntahani olamlarning parvardigorining nuri qoplagan chog'da ko'rdi. Payg'ambarning ko'zi o'ng so'lga buralmadi. Ko'zlangan narsadan o'tib ketmadi. Şübhesiz ki o Perverdigarının kudretini gösterdiğin büyük alametlerini gördü. Eytip beqanlar üçün Lat, Uzza ve üçüncü bolgan manatlar Allah Teala'dek güç kuvvetke igi mi? Ey müşrikler cemaasi! Sizlerçe yaxşı hesaplanğan oğul bala sizlerge xas bulup, sizlerçe yaman hesaplanğan kız bala Allah'a xas mı? Undaqda bu adaletsiz təqsimatdır. Bu butlar faqat sizlar və ata-bobonglar atıb alğan quruq namlardanla ibaret. Allah bunu isbatlaydigan heç bir dalil paket tushirgini yo'q. Ularga Parvardigori tarafidan shak shubhasiz hidoyat, ya'ni payg'ambar va Qur'on kelgan turuqliq, ular faqat gumon qila va nafslarining xohishig'a agishidir. İnsan nemini arzu qilsa shu bo'lamdi. Ahiret ve dünya Allah'ın ilkididir. Yani dünya ve ahiretki işlerinin hemmisi Allah'ın xahişi boyunca buludu. Asmanlarda nurgun periştiler bulup, ularning şapaiti hiç nersige esqatmaydı. Fakat Allah özü xalıgan ve razı bolgan adamga şapaat qilishga ruxsat qilsila, andın ularning şapaati esqatıdı. Şübhesiz ki ahiretke iman etmaydiganlar periştilerini Allah'ın kızları deb çişi cins namı bilen ataydı. Ular mundaq ataşta hiç qandaq ilimge ega emas. Ular faqat gumong'ila asoslanadi. Guman degan haqni isbotlashda hech narsaga yaramaydi. Bizning zikrimiz, ya'ni iman bilan Qur'ondan bosh tortgan, faqat dunyo tirikchiligini ko'zlaganlardan yuz o'rgin. Ularning ilmdan yetgan yeri ana shu. Shubhasiz ki Parvardigoring o'zining yo'lidan ozgan odamni obdan biladi. Hidoyat topgan odamni obdan biladi. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot berdi. Ular cho'ng gunohlardan va qabih ishlardan jiroq bo'ladi. Kichik gunohlar buningdan mustasno. Haqiqatan Parvardigoringning mag'firati kengdir. Allah sizlarni zimindan yaratgan chog'dagi vaqtinglardan tortib, ananglarning qo'rsaqlaridagi bola vaqtinglardan tortib obdan biladi. Shuning uchun sizlar o'zinglarni pok hisoblamanglar. Allah taqvodor bo'lgan odamni obdan biladi. Ey Muhammed, imandan yuz o'rgan odamdan xabar bergin. O şart qilingan maldan azg'ini berdi, qolganini bermadi.
Uning dargohida ilmiy g'ayib bo'lib, u g'ayibni bilamdi. U Musoning va Ibrohimning sahifalaridagi so'zdan xabardor bo'lmadimi? İbrahim vafodar kishi edi. Bir gunohkor odam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Ya'ni birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazoga tortilmaydi. İnson faqat o'zining ishlagan ishining natijasini ko'rdi. Uning qilgan ishi kelgusida ko'riladi. Ya'ni uning amali qiyomat kuni uningga to'g'rilandi. Andın onunğa to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Hammaning oxir bordigan joyi Parvardigoringning dargohidir. Allah insonni kuldiralaydi va yig'lata oladi. Allah o'ltirishga va tirildirishga qodir. Allah bir juftni erkak bilan kishini yaratdi. Etilib chiqqan ma'nidan yaratdi. Hisob uchun insonlarni ikkinchi qitim yaratishni ustiga oldi. Allah insonni boy qila oladi va oz bilanmi mamnun qila oladi. Allah Shira yultuzning parvardigoridir. U, ya'ni Allah qadimqi odni aloq qildi. Samudnimi aloq qildi, ulardan birnimi qo'ymadi. Ilgari Nuhning qavmini aloq qilgan edi. Shubhisizki ular texmi zolim, texmi sarkash edi. Lut qavmining shaharlarini dum ko'mtirib etdi. Uni dahshatli toshlar qoplab oldi. Ey inson, Parvardigoringning qaysi bir ne'matidan gumonlansan? Bu, ya'ni Muhammad alayhissalom ilgirki ogohlantiruvchilarning jumlasidan bo'lgan bir ogohlantiruvchidir. Qiyomat yaqinlashdi. Uningga Allohdan boshqa kashf qilguvchi, ya'ni uning vaqtini bilguchi yoki uning azobini dafi qilguvchi yo'qdir. Ey mushriklar jamoasi, masxara qilib bu Qur'ondan ajablanamsizlar. Uni anglagan chaqda kulamsizlar, yig'lamsizlar. Sizlar g'ofildirsizlar. Allohga sajda qilinglar va uningga ibodat qilinglar.